iymon va islom gavhari. Bir insonni onasi kasal bo'lib qolib, yaqinda o'tib qoldi. Saraton kasali bilan o'tib qoldi 70 ga kirgan ona izor. Doktorga olib borsa, shifokor tekshirib qotib qopti. Tomografiyani ko'rib qotib qopti. Farzandini chaqirib, "Uka, sizni onangizmi? Ha. Endi olib kelyapsizlarmi?" "Ha, endi olib kelyapmiz. Onam endi og'riyapman," dedi. "Chidolmay ketyapman, bolam. Og'rig'iga deb yig'lab oxir kelib tekshirtirdik. Men mutaxassisman. Marhabo. Onkologik mutaxassisman. Bu kasallikka 10 yil bo'pti," uka debdi. 10 yil oldin ham og'rig'i qattiq bo'lgan, ammo onangiz aytish kerak edi. Endi olib kelibsizlar, kuchayib ketibdi-ku axir bu. Ertaroq bilmabmiz, mayli. Qo'limizdan kelganicha muolaja qilamiz. Ammo hamma yo'q Xudodan deb muolaja qipti ona izor. 5 oydan keyin o'tib ketdi. Janozasini o'qidik shu ona izor. Haliga akamiz ehsondan chiqqandan keyin qorakatchi o'tiring deb olib qolib yig'lab gapir berdi. Keliniz bilardi ekan, og'rirdi ekan. Men kechki payt ishdan kech qaytganda og'rib, ajoyib badallarim zirqirab og'rib ketyapti qizim deb og'rirdi ekan, og'riq qoldiradigan dori ichib yuraverardi ekan. O'g'lingizga aytaylik onajon, tez-tez ajoyib og'rib qolyapsiz, dori ichgandan keyin sal qoladi, lekin og'rib qolyapsiz desa bolam, o'g'limga aytmang, o'zi ish ko'p, bolamni dardi ko'p, men ham bolamga oshcha bosh og'riq bo'lmay deb meni ehtiyot qilib aytmas ekan domla deb dod deb yig'lab gapirdi. Ota kasal bo'lsam aytmas ekan bolamni halovati ketmasin deb. Ona og'risa bildirmas ekan bolamni halovati ketmasin. Doktorga qaratgani puli bo'lmasa hijolat bo'lib qolmasin deb farzandni ehtiyot qilar ekan. Bolani ehtiyot qilar ekan u, ammo o'zi fido bo'lib dunyodan o'tib ketar ekan azizlar. Ba'zi noshud farzandlar otamizni, onamizni ehtiyot qilolmas ekanmiz. Marhabo us. Iymon va islom gavhari.